Siz o'zingizni hech charchagan his qilganmisiz? Kun bo'yi tinmadingiz, telefoningiz qo'lingizdan tushmadi, kimlargadir qo'ng'iroq qildingiz, yuzlab xabarlarga javob yozdingiz, uchrashuvlarda bo'ldingiz, kechga borib oyoqda tura olmadingiz. Lekin bir daqiqa to'xtang. Bugun qilgan ishlaringizdan qaysi biri hayotingizni haqiqatdan o'zgartirdi? Qaysi biri sizni orzuyingizga bir qadam yaqinlashtirdi? Agar javob berishga qiynalsangiz, demak siz Cal Newport aytgan o'sha mashhur sayoz ishlar ummoniga g'arq bo'libsiz. Tasavvur qiling, ikki qo'shni bor. Birinchisi kun bo'yi hovlisida u yoqdan bu yoqqa qum tashiydi. U juda charchaydi, terlaydi, hamma uni naqadar mehnatkash odam deb o'ylaydi. Ikkinchi qo'shni esa bir joyda o'tirib, 4 soat davomida tinmay quduq qaziydi. U tashqaridan qaraganda unchalik harakatchan ko'rinmasligi mumkin. Lekin oradan bir hafta o'tgach, birinchi qo'shnining qo'lidan faqat qadoqlar va ko'chirilgan qum uyumi bor. Ikkinchi qo'shnida esa chashmaday suv. Bizning zamonaviy hayotimiz aynan o'sha qum tashuvchiga o'xshab qoldi. Biz ishlayapman deb o'zimizni aldaymiz. Aslida esa shunchaki qumni u yoqdan bu yoqqa suryapmiz. Cal Newport 4-bobda buni bandlikni unumdorlik o'rinbosari deb bilish deb ataydi. Ya'ni biz aniq natija ko'rsata olmaganimizdan keyin qanchalik band ekanligimizni ko'z-ko'z qilishni boshlaymiz. Nega biz sayoz ishlarni yaxshi ko'ramiz? Chunki ular oson. Xatga javob berish, ijtimoiy tarmoqda post qoldirish yoki majlisda o'tirish miyamizdan katta energiya talab qilmaydi. Bu xuddi miya uchun fast food yegandek gap. Qisqa muddatli qoniqish beradi, lekin organizmni oziqlantirmaydi. Ammo muammo shundaki, siz qancha ko'p sayoz ish qilsangiz, miyangiz chuqur ishlash qobiliyatini shuncha tez yo'qotadi. Biz diqqatimizni 10 daqiqa ham bir joyga jamlay olmaydigan sayoz insonga aylanib qolamiz. Dunyoda hamma qila oladigan ishni qilish sizni qadrli qilmaydi. Sizni qadrli qiladigan narsa bu hamma ham qila olmaydigan chuqurlikdir, ya'ni deep work. Xo'sh, qilayotgan ishingiz sayoz yoki chuqur ekanligini qanday bilasiz? Cal Newport o'ta shafqatsiz bir testni taklif qiladi. O'zingizga savol bering. Men hozir qilayotgan ishni o'rganish uchun birorta aqlli o'smirga necha hafta kerak bo'ladi? Agar javob 2 hafta bo'lsa, demak siz sayoz ish qilyapsiz. Sizning haqiqiy qiymatingiz oylar, yillar davomida to'plangan tajriba va fokus talab qiladigan ishdadir. Agar sizni istalgan odam osonlikcha almashtira olsa, demak siz hali ham qirg'oqda yuribsiz, chuqurlikka tushmabsiz. Bugun o'zingizga va'da bering. Kunning eng kamida 2 soatini hech qanday xabarsiz, telefonlarsiz, faqat bitta muhim quduqni qazishga sarflang. Sayozlikda olomon ko'p, chuqurlikda esa raqobat yo'q. Siz bugun qum tashidingizmi yoki quduq qazidingizmi? Rostini izohlarda yozing. Biz bilan birga sahifalashda va chuqurlashishda davom eting. Tasavvur qiling, siz supermarketda yoki avtobus bekatida 5 daqiqa navbatda turibsiz. Shu 5 daqiqa ichida nima qilasiz? 99% ehtimol bilan qo'lingiz cho'ntagingizga boradi va telefoningizni chiqarasiz. Shunchaki zerikmaslik uchun. Siz buni shunchaki vaqt o'tkazish deb o'ylaysiz, lekin aslida siz hozir o'z miyangizdagi eng muhim super kuchni, chuqur diqqatni jamlash qobiliyatingizni o'z qo'lingiz bilan bo'g'yapsiz. Cal Newport 5-bobda aytadi, agar siz har bir zerikarli soniyada telefoningizga yopishsangiz, miyangizni doim chalg'ishga dasturlab qo'yasiz. Mening bir do'stim bor, keling uni Aziz deymiz. Aziz har doim deep work qilishga harakat qiladi. U barcha bildirishnomalarni o'chiradi, telefonini boshqa xonaga qo'yadi va ish stoliga o'tiradi. Lekin oradan 10 daqiqa o'tar-o'tmas uning qo'llari titray boshlaydi. Ichida qandaydir bezovtalik paydo bo'ladi. U bitta email yoki SMSni tekshirib qo'ygisi yoki shunchaki yangiliklarni ko'rgisi keladi. Nega shunday? Chunki Azizning miyasi chalg'ishga o'rgatilgan. Newport buni sport zaliga o'xshatadi. Siz haftada 6 kun sog'lom ovqatlanib, 7-kuni sport zaliga borib chempion bo'la olmaysiz. Agar siz kun davomida har bir bo'sh daqiqada miyangizga shakarli ma'lumotlarni, Instagram, TikToklarni bersangiz, miyangiz murakkab ishga kelganda shirinlik talab qila boshlaydi. Newport bu bobda inqilobiy bir g'oyani ilgari suradi. Siz diqqatdan tanaffus olmang, chalg'ishdan tanaffus oling. Odatda biz ishlayman, keyin 10 daqiqa ijtimoiy tarmoqqa kirib dam olaman deymiz. Newport esa buni teskarisini qilishni maslahat beradi. Masalan, soat 2 dan 2:30 gacha internetdan foydalanishni belgilang. Nima bo'lishidan qat'iy nazar. Hatto juda zeriksangiz ham internetga kirmang. Zerikish bu yomon narsa emas, bu miyaning qayta tiklanish jarayoni. Agar siz zerikishga
chidashni o'rgansangiz, miyangizdagi fokus mushaklari o'sa boshlaydi. Siz endi qiyin kitoblarni soatlab o'qiy oladigan, murakkab masalalarni oxirigacha yecha oladigan inson bo'lasiz. Xo'sh, zerikishni qanday do'stga aylantiramiz? Navbatda turganda telefonni chiqarmang. Shunchaki atrofni kuzating yoki o'z fikrlaringiz bilan qoling. Bu diqqat uchun eng zo'r mashq. Ikkinchisi, internetdan foydalanish bloklarini belgilang. Masalan, har soatning faqat so'nggi 5 daqiqasida xabarlarni tekshiring. Muvaffaqiyatli meditatsiya qiling. Biror joyga piyoda ketayotgan yoki idish yuvayotganda bitta aniq muammo haqida chuqur o'ylang. Miyangiz boshqa mavzuga qochsa, uni muloyimlik bilan qaytaring. Diqqat bu qobiliyat emas, bu mashq qilinadigan mushakdir. Bugun zerikishdan qochmang, uni quchoqlang. Aynan o'sha zerikarli daqiqada siz o'zingizning eng kuchli versiyangizni yaratasiz. Siz bugun necha marta zerikmaslik uchun telefoningizni qo'lingizga oldingiz? Rostini ayting. Biz hammasini tushunamiz. Izohlarda suhbatlashamiz. Sahifalab jamoasi biz jimlikda va zerikishda ham qiymat topamiz. Siz hozirgina ijtimoiy tarmoqlardan chiqdingiz. Nima uchun kirdingiz? Balki muhim yangiliklarni ko'rmoqchi bo'lgandirsiz yoki biror tanishingizni tug'ilgan kuni bilan tabriklamoqchi bo'lgan edingiz. Aslida siz 40 daqiqa vaqtingizni qandaydir kulgili videolar va sizga mutlaqo aloqasi bo'lmagan insonlarning hayotini kuzatishga sarfladingiz. Kel Newport 6-bobda bizni qattiq ogohlantiradi. Ijtimoiy tarmoqlar bu bepul ko'ngilochar vosita emas. Bu sizning diqqatingizni o'g'irlab, uni reklama beruvchilarga sotuvchi ulkan mashinadir va eng yomoni, siz buni bu menga ozgina bo'lsa ham foyda beradi-ku degan yolg'on bilan oqlaysiz. Tasavvur qiling, bir hunarmand bor. U duradgor. Unga bir yangi arra taklif qilishdi. U arra juda chiroyli. Ustida yuzlab funksiyalari bor. Hatto musiqa ham chaladi, lekin u yog'ochni juda sekin kesadi. Duradgor uni ishlatadimi? Yo'q. Chunki hunarmand asbobni bunda ozgina foyda bor-ku deb emas, bu mening asosiy ishimga xizmat qiladimi deb tanlaydi. Biz esa ijtimoiy tarmoqlar masalasida hunarmand emas, shunchaki foydalanuvchimiz. LinkedIn kerak, chunki ish topishim muhim. Instagram kerak, chunki yangiliklardan orqada qolyapman. Newport buni any benefits approach, ya'ni har qanday foyda yondashuvi deb ataydi. Ya'ni agar biror narsada zarracha foyda bo'lsa, biz uni hayotimizga kiritishga tayyormiz, lekin bu xuddi cho'ntagingizdagi teshik orqali tilla tangalarni tushirib qoldirib, evaziga bir dona mis chaqa olishga o'xshaydi. Hayotingizdagi muvaffaqiyatning 80% qilayotgan ishlaringizning atiga 20% dan keladi. Sizning ijtimoiy tarmoqlardagi faolligingiz deyarli har doim o'sha 80% lik kam samarali qismga kiradi. Ular sizni band qilib ko'rsatadi, lekin sizni chuqur deb mutaxassisga aylantirmaydi. Newport taklif qilayotgan yechim shafqatsizlik. 30 kunlik tajriba. 30 kunga ijtimoiy tarmoqlaringizni o'chirib tashlang. Hech kimga bu haqda e'lon qilmang. Shunchaki g'oyib bo'ling. 30 kundan keyin o'zingizga ikkita savol bering. Bu 30 kun ichida hayotim haqiqatdan orqaga ketdimi? Odamlar mening yo'qligimni sezishdimi? Va bu ular uchun muammo bo'ldimi? Ko'p hollarda javob yo'q bo'ladi. Va aynan shu lahzada siz o'zingizning qanchalik erkin ekanligingizni his qilasiz. Xo'sh, butunlay voz kecha olmasangiz nima qilish kerak? Birinchisi, foydalanish emas, ishlash deb qarang. Ijtimoiy tarmoqqa faqat aniq bir maqsad bilan kiring va ish bitishi bilan darhol chiqing. Ikkinchisi, telefoningizdan barcha tarmoq ilovalarini o'chiring. Faqat kompyuterdan kiring. Bu to'siq sizni behuda aylantirish, ya'ni scrollingdan saqlaydi. Uchinchisi, bo'sh vaqtingizni rejalashtiring. Ijtimoiy tarmoqlarga biz ko'pincha zerikkanimizdan kiramiz. Agar kechqurungi bo'sh vaqtingizda qaysi kitobni o'qishingiz aniq bo'lsa, qo'lingiz telefonga bormaydi. Dunyo sizni chalg'itishni xohlaydi, chunki chalg'igan odamni boshqarish oson. Lekin sahifalab jamoasi boshqacha yo'lni tanlaydi. Biz o'z diqqatimizni arzon ko'ngilochar narsalarga almashtirmaymiz. Siz hozir shu videodan chiqib yana tasmani Instagramni ko'rishingiz mumkin yoki telefonni chetga qo'yib, haqiqiy ishingizga qaytishingiz mumkin. Tanlov o'zingizda. Izohlarda 30 kunlik tajribaga tayyorlarini kutyapman. Sahifalab jamoasi biz tarmoqlarda emas, natijalarda yashaymiz. Kel Newport 7-bobda bir narsani aniq aytadi. Sayoz ishlar sizni hayotingizni saqlab turishi mumkin, lekin ular sizni hech qachon muvaffaqiyatli qilmaydi. Agar siz o'z sayozlik idishingizni bo'shatmasangiz, unda chuqur mehnat uchun joy qolmaydi. Tasavvur qiling, sizning ishxonangizga aqlli bir stajyor keldi. U hali sohani yaxshi bilmaydi, lekin
o'rganishga tayyor. Siz unga bugun qiladigan ishlaringizni topshirdingiz. U buni o'rganish uchun qancha vaqt ketadi? Bir haftami, bir kunmi yoki bir necha soatmi? Newport aytadi, agar sizning ishingizni bir aqlli talaba bir necha haftada o'rganib oladigan bo'lsa, demak siz sayoz ish qilyapsiz. Haqiqiy deep work bu sizning yillar davomida to'plagan tajribangiz, noyob iste'dodingiz va miyangizning bor kuchi talab qilinadigan mehnatdir. Emailga javob berish yoki Excelda raqamlarni u yoqdan bu yoqqa surish uchun unikal bo'lish shart emas. Ko'pchilik reja qilish meni erkinlikdan mahrum qiladi deb o'ylaydi. Aslida esa reja siz kun bu sayozlikka ochiq taklifnomadir. Agar sizda har bir soat uchun aniq vazifa bo'lmasa, miyangiz eng kam qarshilik yo'lini tanlaydi, ya'ni ijtimoiy tarmoqqa yoki keraksiz suhbatlarga qochadi. Newportning yana bir oltin qoidasi fixed schedule productivity. Ruxsat etilgan vaqt chegarasi. Masalan, o'zingizga men soat 5:30 dan keyin ishlamayman deb shart qo'yasiz. Bu cheklov sizni kun davomida sayoz ishlarni qisqartirishga va eng muhim narsalarga fokuslanishga majbur qiladi. Vaqt kam bo'lganda siz befoyda majlislarga yo'q deyishni o'rganasiz. Xo'sh, qanday qilib sayozlikdan qutulish mumkin? Birinchisi, kuningizni bloklarga bo'ling. Har bir soatda nima bilan band bo'lishingizni yozing, hatto dam olish vaqtini ham rejalang. Ikkinchisi, ishtirokingiz shart bo'lmagan narsalarga yo'q deng. Siz hamma joyda bo'lishingiz shart emas. Muloqotni filtrlang. Balki ko'risharmiz emas, soat 2 dan 3 gacha gaplashamiz deb aniq vaqt belgilang. Shunda sayoz suhbatlar kun bo'yi cho'zilmaydi. Sayoz ishlar bu sizni o'rab turgan shovqin. Chuqur ish bu sizning musiqangiz. Shovqinni o'chiring va o'z asaringizni yaratishni boshlang. Esingizda bo'lsin, Sahifalab jamoasi sifatida biz band bo'lishni emas, samarali bo'lishni tanlaymiz. Bugun kechqurun soat 4da ishni to'xtatasiz. O'sha vaqtdan keyin telefonni o'chirib, hayotdan zavq olishga tayyormisiz? Izohlarda va'dangizni qoldiring. Sahifalab jamoasi biz chuqurlikdan kuch olamiz.